Bugundan bo'lim boshlig'i bo'lib ish boshlaysiz. Ishingizga omad. Rahmat. Tabriklaymiz. Rahmat. Tabriklayman, do'stim. Rahmat, rahmat. Anvar boshliq bo'pti. O'zimizni Anvar a, qanday yaxshi. Senchi, qoyil qoldirding. Senchi, shu lavozimga loyiqsan. Menchi, menchi, menchi. Rahmat sizga, Anvar. Arzimaydi. Hamma yoqda Anvar. Doim mendan oldinda. Tuhmat, bo'xton, hiyla, yolg'on. Yana ko'proq, ko'proq. Arizasini yozsin. Bo'shading. Sen ham bo'shading. Nega? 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 U bilan birgaligingni bilaman. Doim seni yoningda olardi. Sen aybdorsan. O'zing aybdorsan. Men aybdorman. Aybim hasad.